Buyog'ini bosasiz, o'zi chiqib keladi mana. Bu 15 ming so'm. Bular esa 30 ming so'm bular ham. Bizlarda 1000 xildan ortiq mahsulotlarimiz bor. Hamma narsalarimiz arzon. 10 mingdan 30 ming, 70 minggacha tovarlarimiz bor. Bu shu blogerlarniki bu. Bu ham 30 ming so'm bizda. Mana bunaqa mini барсетка lar bor. Bular ham 10 ming so'mdan. Ha, bunaqa xili ham bor bizda. Bu ham 10 ming so'm. Buni har xilidan bor sumkani. 10 ming so'm bu sumkalar ham. Mana bunaqa smartwatch soatlarimiz ham bor. 30 ming so'm. 30 ming so'm. Mana bunaqa o'yinchoqlarimiz bor. Bular ham 10 ming so'm. Ha, bunda esam 50 ta donasi 10 ming so'm. Bular ham 10 ming so'm. Buni ichida faqat 8 ta bo'ladi. Bunaqa fonarlar bor. Bular ham 10 ming so'm. Zo'r ekan. 10 ming so'm katta fonarigim. Quyosh tushadigan joyga qo'yiladi bu. Chiroyli narsa. И keyin telefon qo'ygichlar bor. Mana bunaqalari. 10 ming so'm bular. Mashinga ham bor, велик ka ham bor, ofis uchun ham bor. Bu mana bu офисной. Elektriklar uchun. Mana shu komplekti 15 ming so'm. Bizda mana bunaqa паяльник lar bor. 30 ming so'm. Mana. Soch oluvchilarniki bu. Mana shu набор ni o'zi 30 ming, to'g'rimi? Да.